tongni issiqqina non bilan qarshi olish oilamiz uchun odatga aylangan. Lekin bunga chokotella qo'shilganda ishtahalarimiz ochilib ketishi turgan gap. Bolalarim chokotellani juda ham yoqtirishadi. Unda sun'iy bo'yoqlar va konservantlar yo'q. Tabiiy yong'oqlar, sut va sifatli kakao. Tez, oson va barchaga birdek yoqimli. Haytancha, bu oilaviy nonushtalarimizning eng mazalisi. Chokotella bolalarimning jonidir.